Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam Allohdan farzand so'raganlarida, menga xayrli farzandli bergin deganlarida Alloh taolo payg'ambarimizga qiz farzandlari bergan ekan. Assalomu alaykum hammaga. Bugungi mavzuyimiz qiz farzandi tug'ilayotganiga xafa bo'lgan ba'zi bir otalar, ba'zi bir qaynanalar uchun yoki ba'zi bir hattoki onalar uchun bo'ladi. Payg'ambarimizning zamonlarida payg'ambarimizni sevib, ularni hurmat qilgan bitta insonni oilasida birinchi farzandi qiz tug'iladi va birinchi farzandi qizligini doila chiqib aytishadi. Qiz farzandingiz tug'ildi deyishganda, Allohga menga bergan bir ne'mati deb, ismini ham ne'mat bo'lsin deb ism berilgan ekan. Vaqt o'tib ikkinchi farzandlari tug'iladi. Ikkinchi farzandlari tug'ilganida ham qizligini eshitganlarida juda ham maqbul bo'ldi. Ismi ham Maqbula bo'lsin deb Maqbula deb ism qo'ygan ekanlar. Uchinchi farzandlari ham qiz bo'lganda Alloh menga muruvvat qildi deb ismini ham Muruvvat qo'yilishini xohlaganlar. To'rtinchi farzandlari qiz bo'lganda doila chiqib, voy to'rtinchisi ham qiz bo'ldi deganda, mayli, to'rtinchisi ham qiz bo'lgan bo'lsa, mamnunman, Allohga shukr, ismini ham Mamnuni qo'yamiz deb aytilgan ekan. Xuddi shu insonni 5-farzandi dunyoga keladi va 5-farzandlari ham qiz bo'ladi. Shunda doila kelib, 5-farzandingiz ham qiz bo'ldi deganlarida, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qiz farzandi bor xonadonlar yana ham barakali va yana ham rizqli, nasibali bo'ladi degan ekanlar deb. Bu ishda bitta hikmat bordir. Allohning hikmatidan shubham yo'qdir. Bu qizimizning oti Hikmatoy bo'lsin deb ism bergan ekanlar. Bu hikoyaga qaraganda ham payg'ambarimiz zamonlarida umuman dinimizda qiz farzandiga boshqacha e'tibor berilgan, boshqacha e'tiborda qaralgan. Shuning uchun qiz farzandi borlar umuman yoki ketma-ket qiz farzandi tug'ilgan oilalar hech ham xafa bo'lmaylar. Payg'ambarimizdan ham qizlari ko'p va payg'ambarimiz har doim xursand bo'lgan ekanlar. Qiz farzandi dunyoga kelganda, qizlari dunyoga kelganda, sizlar ham xuddi payg'ambarimizdan o'rnak olishinglarni xohlagan bo'lardim. Chin dildan xohlagan bo'lardim. Chunki bu ulug' bir ne'mat. Chunki Allohga nazari tushgan insonlardan bittasi sizlar. Bun bilan odam mag'rurlanishi kerak, xafa bo'lishi kerak emas menimcha. Menga 2 kun oldin bir qizimizni yozdilar. Nargiz opa, juda ham qiyin ahvoldaman. Shu mavzuni ko'tarib chiqsangiz iltimos. Men уже nima qilishni ham bilayotganim yo'q. O'zimni o'ldirishgacha boryapti hozir anaqam nima deydi? Hozirgi holatim o'zimni o'ldirishgacha ham olib borishi mumkin deb yig'lab yozganlar va mavzu nima? Sinimizani bitta qiz farzandlari bor ekan va u tug'ilib hozir 4-5 yoshga kirgan. Undan keyin yana homilador bo'lganlar. Homilador bo'lganlaridan keyin 3-4 oydan keyin qiz bo'lgani uchun uni erlari xafa qilib, undan keyin qaynonalari ham buni eshitib, u bolani oldirishga majbur bo'lishgan. Qizimizni borib majbur oldirib kelib, endi 2-3 yil yana o'tibdi. 2-3 yil o'tgandan keyin hozir yana homilador ekanlar va yana qiz farzandiga homilador ekanlar. Xo'jayinlariga bu haqda aytganlarida xo'jayinlari, holbuki xo'jayinlari taqvodor va 5 mahal namoz o'qiydigan inson ekanlar. Men besh ketmadim bu odamga. Allohni, Qur'onni tanigan, payg'ambarimizni tanigan odam bu narsani qilishiga taajjublandim ochiqchasi. Va yana 3-farzandlari ham qiz bo'lganini eshitib, kechqurun kelib rosa to'polon qilib, homiladorligiga qaramasdan qo'l ko'tarib rosa uribdilar. Rosa yig'ladim Nargiz opa. Juda ham xafa bo'lib ketdim. Endi qaynonam eshitsalar buni ham borib oldirishga majbur qiladilar, lekin men oldirgim kelmayapti bolamni deb yig'lab gapirdilar. Endi shu narsani aytmoqchimanki, Alloh sizlarga lutf qilib, Alloh hammaga ham bermaydi. Qur'onda ham aytilgan.
Alloh xohlaganiga qiz farzandi beradi, xohlaganiga o'g'il farzand beradi, xohlaganiga aralashtirib beradi, xohlaganiga esa umuman bermasdan o'tkazishi, yashatishi mumkin deyilgan. Qur'ondan olingan yozuvlar va sizlar qaysi vijdoninglar, qaysi aqlinglar bilan Alloh bergan ne'matni, lutfi qaytaryapsizlar va Alloh qahri keladigan narsalarni qilyapsizlar. Ba'zilarga umuman farzand bermagan, qiz bo'lsin, o'g'il bo'lsin, bir tirnoqqa zor bo'lgan oilalar qancha, ayollar, erkaklar qancha bu narsaga zor bo'lgan. Nimaga endi qizligi uchun uni tiri o'ldirmoqchisizlar? Agar o'ldirishni xohlasanglar, uyinglardagi o'sha yashayotgan qizinglarni o'ldiringlar-da. Qani ko'zinglar qiyarmikin? Undan keyin endi tug'iladigan bolani tug'ilishiga sabab bo'linglar. Qani ajrata olasizlarmi? O'sha tug'ilayotgan qiz ham o'sha tug'ilgan opasidan hech qanaqa kam joyi yo'q. Ortiqcha joy bo'lsa bordirki, hech ham kam joyi yo'q. Xuddi o'sha haqlarga u ham sohib. Uni hech qachon unaqa xor qilib ajratib, hali tug'ilmasidan bunaqa yomon ko'rishingiga hojat yo'q. Hadislarda keltirilganki, Alloh qiz farzandini bergandan keyin u uyga baraka ham olib keltirib qo'yar ekan. Ya'ni erkak farzandida ham baraka bo'ladi, lekin qiz farzandi tug'ilgan xonadonda 2 baravar ko'proq farishtalar, baraka farishtalari kelib, u uyni barakatlantirib turar ekan. Nimaga endi sizlar qizinglar ko'payganidan xursand bo'lishi o'rniga xafa bo'lasizlar? Mayli qizinglarni oldirdinglar deylik, keyingi safar o'g'il bo'ldi deylik, kim kafolat beradi o'sha o'g'il katta bo'lib sizlarga xayrli farzand bo'lishiga? Kim kafolat beradi? Balki bitta o'g'ri muttaham, balki kazzob bo'lar, balki qanaqadir sizlarga umuman xayrli farzand bo'lmas. Balki nima qilasizlar mana shunaqa odam ajratib, hali tug'ilmagan farzandni nobud qilib? Qaysi zamonda yashayapmiz? Qaysi zamonda, iltimos shuni tushunib ko'ringlar, qaysi zamonda yashayapmiz? Johiliyat davri bo'lgan arablarda va hamma qizlarni, qiz tuqqanlarni qizlarini olib borib chaqaloqligida tiri ko'mib tashlashgan. Hozir ham agar bunda olib qaranganda johiliyat davrida ekanmiz, biz bu ishni tug'ilganda emas, tug'ilmasidan oldin, undan ham battar, ya'ni tug'ilmasidan oldin qorindaligida abort qanaqa qilinadi? Abort jonli bo'lgan bolani olib qo'l oyog'ini kesib chiqarib olishadi. Abort shu narsa. Sizlar o'shanga sababchi bo'lasizlar va bu odam o'ldirish bilan teng gunoh. Sizlar qaynanalar, otalar, balki xafa bo'lgan onalar ham bordir. O'sha qaynanam xafa bo'ladi, erim xafa bo'ladi deb qiz farzandi homiladorligiga xafa bo'layotgan ayollar, Alloh oldida qanaqa javob berasizlar bunga? Alloh bergan ne'mat, Alloh unga jon ato qilibdi, Alloh uni tug'ilishiga amr etibdi. Sizlar qanaqa qilib uni hayotiga nuqta qo'yib qo'yasizlar? Payg'ambarimiz aytganlarki, ayollar xonadonida 3 ta qizi bo'lgan xonadon egalari, ota-ona o'sha qizlarni yaxshi tarbiya qilib, voyaga yetkazib, o'zini tengi bilan o'sha turmushga berib, oxirgacha o'sha katta qilib o'z vazifasini ado qilsa, u jannatga kiradi deganlar. O'shanda savol berilgan, 2 ta qizi bo'lsa-chi deb, 2 ta qizi bo'lsa ham jannatga kiradi deyilgan. Yana boshqasi turib savol bergan, 1 ta qizi bo'lsa-chi deb so'ralgan va 1 ta qizi bo'lsa ham o'sha anaqaga ega bo'ladi, ya'ni jannatga sazovor bo'ladi deganlar. Hadislarda keltirilgan bu narsa. Shuncha ne'mat, shuncha lutf turgan joyda sizlar o'zingizlarni kazzobliginglarni ko'rsatib, qanaqa insoniylikdan chiqqan odamsizlar? Men umuman hayronman. Yana dinni tanigan, payg'ambarimizni tanigan, payg'ambarimizning nechta qizlari bo'lgan? Bunda o'ylab ko'ringlar, qaysinisi tug'ilganda xafa bo'lganlar? Payg'ambarimiz xafa bo'lmagan. Undan keyin qancha odamlar
lekin bizani zamonda voy qiz tug'ibsan, unaqa bo'libsan, bunaqa bo'libsan, o bilmadim qaysi jamiyatda yashayotganimizni hali ham xafa bo'layotganlar bor afsus. Iltimos sizlardan johiliyat davridan chiqinglar. Bu narsalar o'tib ketdi, bu narsalar orqada qoldi va Alloh bergan lutf, Alloh bergan ne'matni unaqa xor qilmanglar. Iltimos sizlardan. Ertaga buning uchun javobgarlikka tortishinglarni unutmanglar va sizlar umr bo'yi jahannamdan chiqmasliginglar mumkin narigi dunyoga borgandan. Chunki sizlar bitta qotilsizlar. Qotillikni Alloh bergan umriga nuqta qo'yish, Alloh bergan umrni to'xtatish katta bitta qotillik va Allohga qarshi kelishdir. Buni javobini ham o'ylab ko'ringlar, oxiratda nima deb javob berishni bitta bolani o'ldirmasdan oldin. Agar juda o'ldirginglar kelib ketayotgan bo'lsa, bitta sininglarni o'ldirib ko'ringlar. Qanaqa bo'lar ekan, ko'zinglar qiyarmikin? Bitta yoki yashayotgan bolanglarni o'ldirib ko'ringlar-da, ko'zinglar qiysa, undan keyin qorindagi bolani ham o'ldirib ko'rarsizlar. Iltimos mantiqli bo'linglar, vijdonli bo'linglar, Allohning lutfiga qarshi kelmanglar. Oxiratinglarni o'ylanglar. O'ylaymanki bu videoim noto'g'ri tushunilmaydi va to'g'ri talqin qilinadi deb. Bundan keyin bunaqa narsalar kamayishini xohlardim. Allohdan duo qilib so'rab qolaman. Bu narsani sizlar ham duoda bo'linglar va shu narsa boshidan o'tayotganlar, iltimos tajribadan o'tkazgan ayollar bir paytlar misol uchun bo'lishi mumkin, qiz tug'ilganida xo'jayinim xafa bo'luvdilar, hozir o'sha qizim qanday yaxshi ham tuqqan ekanman deb aytadilar degan oilalar, ayollar yoki otalar bo'lsa yozib qoldiringlar bu narsa yaxshiligini, o'sha qizinglar hozir qanaqa mehribonligi, atrofingizda o'ynab yurganini yozinglarki, hozir shu yo'lda yurgan va shu xatoni qilmoqchi bo'lgan insonlarni qaytarishga sizlar va biza sababchi bo'lsak, qanday yaxshi narsa bo'lgan bo'lardi inshaalloh. Bizani gaplarimiz, bizani izohlarimiz bitta begunoh va norasida chaqaloqni umrini saqlab qolsa, menimcha hammanglar xursand bo'lgan bo'lasizlar va qiz farzandi ne'matligini qayta va qayta gapirib eslatmoqchiman. Zero aytganimdek, qiz farzandi bor oilaga har doim barakat farishtalari kelib, o'sha uyni barakatlantirib turishar ekan. Shuning uchun qiz farzandi borlar, Allohning ko'zini oldida sizlar, Allohning lutfi sizlarga tegibdi. Xursand bo'linglar, Allohga shukr qilinglar. Bilaman, shukr qilasizlar va yaxshi ham shuncha qizlarim bor ekan deysizlar. Sizlarni kommentariylarni o'qib qaytganlar ko'p bo'ladi inshaalloh. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin inshaalloh.